Kechirasiz. Yomg'ir yog'ardi tinmay, meni qalbimni bilmay. Setor. Voy, Muhriddin aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimi? Kelinimlar yaxshilarmi? Kelingiz yo'qki, hali uylanganim yo'q. Voy, uylanmadingizmi? Nega? Endi xudo xohlasa. Man ham turmushga chiqmadim. Manga nimadir demoqchimisiz? Bilasizmi, Sitor, bu ko'chani boshida to'xtash mumkin emas degan знак borda, shuning uchun mashina to'xtamayapti sizga. Sal pastroq o'tib taksi to'xtatsangiz, to'xtaydi. Ha, bo'ldi, bildim, tushundim. Mayli, yomg'ir yog'aver, yog'aver.